Men bir aybli ish qilganman, bo'ynimga olaman. Onam og'ir kasal bo'lib qolgandi, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Kalotipat yotib qolgan edi. Navbat bilan tagiga горшок qo'yamiz. Ovqat, suv desa, boshini sal ko'tarib, kichkina choy qoshiqda 2 qoshiqni ichirib turardik dedim. Bir kun xomlik qilganmanmi, yoshlik qilganmanmi? Ishdan kelgan edim charchab, kolxozda traktor haydardim dedim. Yotib, devorga suyanib uxlab qolibmanda. Shunday bo'lsa ham, Xudo rahmat qilgan bo'lsin, onam "Suv ber, bolam", dedi. "Uf" deganim bilaman. Endi tilimni kesib olsam ham, o'zim ossam ham og'izdan chiqib ketdi ichidan. Onamga ichirdim, choy ichirdim. Ovqat yeysin desam, "Yo'q", dedi. Ovqatga ham yarim piyola olib kelardik. Горшок qo'ydim, borib to'kdim. Haligacha shu, balkim Xudo o'shaning uchun meni qiynayapti, azob beryaptimikan. Balkim onam kechirib yuborgandir. Ona, ota ona kechiradi har doim. Kechirimli bo'ladi. Onam kechirib yuborgandir, lekin meni ko'nglim to'lmayapti. Xuddi birov o'shanda "uf" demaganingda deganday ovoz keladi qayta qayta qulog'imga. Bilmaganman, Alloh, bilmaganman. Shunchalik azob tortishimni.